Iymon va islom bayoni. Savol: Iymon nimadir? Javob: Alloh taolodan kelgan haq dinga ishonishlikdir. Savol: Islom nimadir? Javob: Alloh taolodan kelgan haq dinga ishonib, shu dinda buyurilgan amallarni qilishlikdir. Izoh: Aqida kitoblarimizda islom va iymon har ikkisi lafzi boshqa bo'lsa ham bir narsaga dalolat qilguvchi so'z ekanligi haqida aytilgan. Savol: Biz qaysi payg'ambarni dinidamiz? Javob: Bizlar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni dinidadurmiz. Alloh taolodan Muhammad alayhissalomga kelgan dinga ishonib, o'sha dinda buyurilgan amallarni qilamiz va u dinda to'xtatilgan amallardan to'xtatilishlikka harakat qilamiz. Savol: Alloh taolodan Muhammad alayhissalomga kelgan din qaysi din deb ataladi? Javob: Islom dini deb ataladi. Bizlarni har birimiz ushbu dini islomdadurmiz. Bizlar alhamdulillah har qaysimiz mo'min va musulmondirmiz.